Qiziq, adashib qolmadikmikin? Unday desam, hamrohlarimiz Qashqadaryolik, buning ustiga aynan shu soha bo'yicha mutaxassislar. To'g'ri yo'nalishmi desam, o'xshamaydi. Chunki aynan shu joylarga bundan 5-6 yil ilgari kelgandik. Biroq mutlaqo boshqacha manzaraga guvoh bo'lgandik. Bugungi ko'rinishlar xuddi ertaklardagi sehrli tayoqni bir silkitib, tanib bo'lmas darajada o'zgarish yasagan kabi chiroyli. Ko'chalar keng, ravon. Atrofda ikki yoni bo'ylab turli daraxtlar ekib o'stirilganki, go'yo biri-birini to'ldirib turgandik. Qarshi shahridan chiqib, Qarshi tumaniga burildik. Yo'l-yo'lakay o'sha manzarani kuzatib, dimog'imiz choq bo'lgani rost. Yangi O'zbekistonga xos yangi ishlar, yangicha harakat va yangi o'zgarishlar. Buni mamlakatimizning istagan hududida topish qiyin emas. Bundan 10-15 yil avval borgan manzilimizni bugun tani olmay adashib yurishimiz sir emas. Viloyat markazlari esa poytaxt ko'chalaridan deyarli farq qilmasligini-ku aytmasa ham bo'ladi. Qashqadaryo viloyatining Qarshi tumani bo'ylab borar ekanmiz, atrofni kuzatib shu kabi fikrlar xayolimizdan o'tdi. Albatta bu bejiz emas. Chunki Qovchin qishlog'i misli tarixiy shahar ko'rinishini olib, qat rostlab turardi. Biz yana Qashqadaryodamiz. Mo'jizalar makoni nomli ko'rsatuvimiz orqali Qarshi tumanidagi Abu Mo'yin Nasafiy ziyoratgohi haqida hikoya qilamiz. Qadimda ota-bobolarimiz o'zida istidodi bor, kitob yaratganlar, olimlar, fozillar, donolar, donishmandlar taxallus olishgan. Taxallusiga o'zi yashagan, o'zi tug'ilgan joy nomlari berilgan. Kishi, Qarshi, Nasafiy, Samarqandiy, Buxoriy. G'ururlanamizki, 400 dan ziyod Nasafiylar bor. Lekin hali o'rganilmagan. To'liq o'rganib chiqilmagan. Bitta-bitta tafsilanib Nasafiylar bugun mamlakatimizning tarixi bor. Abu Mo'yin Nasafiy o'rganilganmi? Abu Mo'yin Nasafiy 1995-yilda Avliyo otaning qabri borligini shu yerda odamlari ham bilmasdi. Butun dunyo hozir Nasafiy to'g'risida gapiryapti. Nasafiyda hamma asarlari o'rganilgan, u kishi tarixiy shaxs, imom, olim, fozil kishi bo'lgan. Abu Mo'yin Nasafiy ziyoratgohi Qarshi tumanidagi Qovchin qishlog'ida joylashgan. Bu qishloq Qashqadaryo viloyati markazidan 17 km uzoqlikda. Bu hududning Qovchin deb nomlanishi va bu so'zning ma'nosini tarixchilar, olimlar, mutaxassislar izohlashga urinishgan. Jumladan tarixchilar Qovchin o'zbek urug'laridan birining nomi bo'lgan deyishadi. Akademik Bartoltning fikriga ko'ra, Qovchin so'zi qo'shin qomondoni ma'nosini anglatadi. Qovchin so'zining yana bir ma'nosi mehmon, xo'jayin degan mazmunni anglatadi. Toponomik olim Abdurahmonov Qovchin so'zining tarixi haqida nomli maqolasida shunday yozadi. Haqiqatan, Qovchin so'zining urug' nomi ekani aniq. Qovchin epchil va kuchli degan ma'noni beradi. Qovchin urug'iga mansub kishilar tabiatdan jasur bo'lgani tufayli Amur Temur va Zahiriddin Muhammad Bobur qo'shinlarida ular ko'pchilikni tashkil etgan. Bu haqda Sharofiddin Ali Yazdi Zafarnoma hamda Zahiriddin Muhammad Boburning Boburnoma asarida alohida e'tirof etilgan. Umuman olganda Qovchin makhulilar vatani. Bu ilmiy sulola nafaqat qishlog'ini yoki nasafni, balki butun Movarounnahrni dunyoga tanitishga hissa qo'shgan. Avliyolarni qadami tekkan, avliyolar yashagan joyda 1000 yil baraka bo'ladi degan gap bor ekan. Mana shu Qashqadaryoni cho'l hududida Qovchin qishlog'i nihoyatda obod, fayzli, shukuhli, odamlari boy, badavlat,
Hatta qariyalarni rivoyat qilishlaricha o'sha 2-jahon urushi yillarida ham boshqa qishloqlar ko'rgan qahatchilikni Qovchin qishlog'i, Qovchinliklar ko'rmagan. 1995-yilda u paytda yo'ldan o'tgan odam bu yerda ziyoratgoh borligini ham, avliyoning qabri borligini ham bilmasdi. Bir chekkada so'rab-so'rab surishtirib topib kelganman. Qovchinlik qariyalardan avliyo ota to'g'risida nihoyatda ko'p rivoyatlar eshitgandim. Nasaf shahri atrofida juda ko'plab fiqh va hadis maktablari bo'lib, bu maktablarda ko'proq hadis va fiqh ilmlari, ya'ni kalom ilmlari o'rgatilgan. Abul Muin Nasafiy hazratlari mana shu Qovchin qishlog'idan uncha uzoq bo'lmagan Kuhna Fazli degan qishloqda, ya'ni Pazdaviylardan ta'lim olgan. Biz bugungi kunda Abul Muin Nasafiy hazratlarini Maturidiya ta'limot maktabining davomchilaridan biri sifatida, Maturidiyning ta'limotini davom ettirgan shogird sifatida, qolaversa u asarlarini takomilga yetkazgan olim sifatida biz ehtirob ko'rsatamiz. Chunki Abul Muin Nasafiy hazratlari kalom ilmiga juda katta hissa qo'shganini biz aqoid asarlarida va boshqa 15 ga yaqin asarlarida bir ko'rishimiz mumkin. 11-asrda yashab ijod qilgan bu ulug' mutafakkir o'z davrida paydo bo'lgan aqidaparast oqimlarga qarshi asarlar yozgan. Sog'lom e'tiqod borasida tinmay izlanishlar olib borgan va muxtasar qilib aytganda jaholatga qarshi ma'rifat bilan kurashganligi tarixdan ma'lum. Lekin tan olish kerak. Uzoq yillar bu zotning ilmiy merosi va qadamjosi e'tibordan chetda qolib kelayotgan edi. Prezidentimiz 2017-yil 24-25 fevral kunlari Qashqadaryo viloyatiga tashrifi chog'ida Abul Muin Nasafiy maqbarasini ziyorat qilar ekan, ushbu maskanni obod ziyoratgohga aylantirish, kutubxona tashkil etish, buyuk olim asarlarini tarjima qilib, xalqimizga yetkazish bo'yicha tavsiyalar bergan edi. Shundan so'ng ziyoratgohda katta bunyodkorlik ishlari amalga oshirildi. Yangi masjid, muzey, kutubxona va ma'muriy binolar qurildi. Daraxtlar, gullar ekilib, so'lim bog' barpo etildi. Mana kirib kirishda mana shu aqida maktabi. Qarang, ajoyib bir tohiratxona. Yana kirishdan qarang, o'sha Abul Muin Nasafiyni muzeylari qilindi. Hamda mana qadimda saqlanib qolgan eski shu 11-asr qudug'i qayta ta'mirlandi. Mana eski qadimda mana shu Nasafiy ziyoratgohiga kirib kelish eshiklari bo'lgan. 11-asrda eshiklar. Mana bular ham qayta ta'mirlanib qoldi. Hamda mana shu yerda o'shanda qadimda saqlanib qolgan qizxona. Ajoyib bir qizxona bor, buni o'zida katta bir rivoyati bor. Mana shu qizxona bor, bu qayta ta'mirlanib, o'sha o'z holida saqlanib qolgan. O'g'il bolalar maktabi degan chor eshik deyilgan qadimda mana shu narsalar hamda o'sha bir qancha hujralar saqlanib qolgan hamda mana shu ta'mirlanib o'tildi. Hamda mana 1234-yildagi o'sha qadimgi masjidimiz hozir ham shu faoliyat yurib ketyapti, mana ta'mirlanib chiqildi. Mana yangitdan mana birga 350 o'rinli masjid hamda o'sha kutubxona qilindi. Mana qarang, mana 2 gektardan oshiqroq mana shu maskan mana shu elga xalqqa topshirildi. Hozir mana shu qancha ziyoratchilar, qancha chetlardan mana shu tashqi hamda ichki ziyoratchilarimiz juda ko'p. Hozir mana bundan juda ajoyib taassurot olyapti kelgan ziyoratchilar hamda xursand bo'lyapti. Atrofida yonlarda qabriston bor ekan. Shu kishini atrofida ham bir qancha nasafiylarning qabrlari bor. Hamda bu Qovchin ahliga tegishli bo'lgan qabriston bo'ldi. Mana bu yerda orqa betlarimizda 55 gektarli qabristonlar bor. Hozirda ham mana shu nasafiylarning ajdod avlodlari mana shu yerda dafn qilinib kelinadi. Men 95-yilda qilgan ko'rsatuvimni agar hozir olib, siz mana shu ko'rsatuvingiz bilan yonma-yon agar taqqoslab qo'yadigan bo'lsangiz, nohotki shunaqa qarovsiz,
changalzor bo'lib yotgan joyni shunaqa obod qilish mumkin ekanligi odamlarga yaqqol namoyon qiladi. Ana shu avliyo otani yotgan qabri, avliyo otani tug'ilgan joyi, yashagan joyi, ijod qilgan joyi dinimizga, dindoshlarimizga, millatimizga xizmat qilgan joyi bugun qalblarimizga nur bag'ishlayotgan, ko'zlarimizga shuur bag'ishlayotgan, hayotimizga mamlakatimizni bir qadamjosi sifatida, ziyoratgohi sifatida chet el sayyohlariga hatto mana Abu Mo'yin Nasafiyni yashagan joyi, ijod qilgan joyi deb ko'rsatadigan bir ajoyib go'shaga aylandiki, dunyoni xohlagan chekkasidan kelsa bugun g'urur bilan, iftixor bilan ana shunday bobomiz bor, ana shunday joyimiz bor deb ko'rsatsak, vaqtdan arzir. Bo'yin Nasafiy hazratlari bizning davrimizga ham o'zining turli oqimlarga, aqidalarga qarshi kurashadigan asarlari bilan labbay deb javob berayotgani bilan ahamiyatli. Abul Mo'yin Nasafiy hazratlari mana shu butun dunyoda o'rganilsa-da, o'sha Samarqandda, Nasafda faoliyat yurgizgan bo'lsalar-da, o'zlari tug'ilib o'sgan Qorshi qishlog'iga kelib osuvda yotibdilar. Biz bu inson bilan haqli ravishda faxrlanamiz. Abul Mo'yin Nasafiy kalom ilmi allomasi, uslubiyotchi olim sifatida shuhrat qozongan simolardan. Shu bois alloma ilmiy merosini o'rganishga dunyoda qiziqish baland. Misol uchun Bahrul Kalom asarining qimmatli qo'lyozmalaridan biri Dubaydagi Juma al-Mojid nomli madaniyat va meros markazida. Ikkinchisi Damashqdagi Al-Zohriya kutubxonasi qo'lyozmalar bo'limida. Uchinchisi Bag'doddagi Maktabat al-Anqofda. To'rtinchisi Qohiradagi mashhur Dorul Kutub qo'lyozmalar bo'limida saqlanadi. Ushbu qo'lyozmaning oddiy xatda ko'chirilgan boshqa bir nusxasi Misrning Maktabat al-Balandiya nomli kutubxonasida mavjud. Ko'plab kitoblari turk tiliga o'girilib, o'quvchilar e'tiboriga havola etilgan. Umuman Abul Mo'yin Nasafiyning islom dinimizni sofligini saqlash yo'lidagi xizmatlari beqiyos. Uning asarlari yoshlarni turli diniy siyosiy oqimlarning buzg'unchi g'oyalaridan asrash, ularda mafkuraviy immunitetni shakllantirishda muhim o'rin tutadi. 2004 yilda Amerika Qo'shma Shtatlarida bo'lganman. Bu Amerika Qo'shma Shtatlaridagi Washington universitetida Elisa Sartavtas degan turkshunos olima mana shu nasafiylarning faoliyati bilan shug'ullanar ekanlar. Mani qiziqishim mana bu nasafiylar faoliyatini yanada takomiliga yetkazish uchun, ular haqida asarlar yozish uchun men mana shu opaning juda ko'p bir suhbatlarni olganimdan keyin Washington universitetidagi barcha o'zlarida yig'ilgan bazadagi nasafiylarni ko'rsatgandan keyin menda juda katta qiziqish uyg'otdi. Hattoki 9-chi asrda Abul Mo'yin Nasafiyning bobolari tomonidan yaratilgan asarlar haqida ham menga ma'lumot berganliklaridan keyin Abul Mo'yin Nasafiy hazratlari haqiqatan ham ma'naviyatimizga juda katta hissa qo'shgan inson sifatida 2000-chi yillardayoq maqolalarim chop etilgan edi. Bu maqolalar juda ko'p asarlarimda qayd etildi. O'zimni o'rganishlarimda mana shu asarlarga jo qildim. Albatta, Abul Mo'yin Nasafiy ulug' olim. Uning qalamiga mansub asarlar yuzlab ijodkorlar va tarixchi olimlar uchun qo'llanma, manba vazifasini o'tagan hamda ilmiy maqolalar, kitoblar yaratilishi uchun asos bo'la olgan. Bu haqda mutaxassislar mulohazasi ham o'ziga xos.
Abul Mu'in Nasafi Hazretleri tuluk isimleri demek Maymun ibn Muhammed Mu'tamid ibn Makhul bulup 1027 yılda Nasaf hozirgi qarshida tavallud topganlar ve bu ulug alloma 1114 yılı 87 yaşında Samarqandda vafot etadilar. Endi bu kishini bizni dinimiz, madaniyatimiz, tariximizdagi xizmatlari nimalardan iborat? Abu Mu'in Nasafi Hazretleri layoqatsiz, nodon kimsalarning turli xil ta'villaridan puch da'volarini hammasini inkor qilib, ilmni haqiqatini ommaga ko'rsatgan kishi bo'ladilar. Va hayotlarida ham mana shu o'zlarini o'sha sog'lom e'tiqodni, o'sha haq e'tiqodini ommaga yoyishga harakat qilganlar. Abu Mu'in Nasafiydi eng o'sha ulug' kitoblardan biri o'sha Tafsiratul Adilla kitoblari mana o'zbek tilida nashr bo'ldi. Endi mana shunday bir sog'lom e'tiqodga ega bo'lgan asarlar nashr bo'lgandan keyin albatta bu madrasalarda o'qitiladi, bizi yoshlarimiz o'qiydi va o'z-o'zidan bu kitoblar o'sha sog'lom e'tiqodni ommani ichida yoyishga katta xizmat qiladi. Dar haqiqat Tafsiratul Adilla asarini dunyo ahli o'qib o'rganib, uning ustida turli darajadagi ilmiy ishlar qilingan va qilinmoqda. Abu Mansur Matrudining Tavhid kitobi va Abu Mu'in An-Nasafining Tafsiratul Adilla kitobini tahqiq etgan zotlar yozgan muqaddimalarida Tafsiratul Adilla kitobini e'tirof qilinadi. Abu Mu'in Nasafiyning shoh asari Tafsiratul Adilla Imom Abu Mansur Maturidiy rahmatullohu alayhining Tavhid kitobidan keyingi ikkinchi kitob sanaladi. Balki Tafsiratul Adilla asari Tavhid kitobiga sharh, tafsir va bayon deb e'tibor qilinadi. Chunki Tafsiratul Adilla asari ko'p o'rinda Tavhid kitobining uslublarini bayon qilib, unga nisbatan keng qamrovli va tafsilotlar bilan boyitilgan asardir. Ba'zi bir manbalarda 15 ga yaqin mashhur asarlari borligi aytiladi, lekin shu kitoblarning ichida Tafsiratul Adilla, At-Tamhid fi ilmi Tavhid va Bahrul Kalom asarlari islom tarixida juda katta ahamiyatga ega bo'lgan asarlar. U kishi hayoti davomida juda ko'p shogirdlar ham yetishtirdilar. Mana o'sha shogirdlardan deylik, Najmiddin Umar Nasafiy, Olovuddin Samarqandiy, Abu Bakr Koshoniy, Abu Muzaffar Tolqoniy, Ahmad Bazdaviy, Abul Hasan Balxiy, Abul Fath Xalamiylar, bular mana shu islom olamida u kishi yetishtirgan shogirdlardir. Bu shogirdlar ham o'z navbatida o'sha ustozni sog'lom e'tiqodini, ustozni dunyo qarashini, ustozni g'oyalarini ommaga juda yoygan bir ulug' zotlar bo'ladilar. Abu Mu'in Nasafiy hazratlari o'z davrida ham, keyingi davrda ham juda katta nufuzga ega bo'lganliklari uchun ham u kishini ahli sunna val jamoaning raisi, qarang, haq va din qilichi, dinsizlarga zarba beruvchi, mutakallimlar tili, zohid, faqihul imom kabi unvon deymizmi, nisbatlar bilan tilga olishgan. Bu kishini o'sha rivoyatlarini birida ana shu odamlarni balo-qazolardan saqlab qolganligini cho'ldagi mana shu qo'ylarini yo'qotib qo'ygan odamlarni qo'ylarini topib berganligini, bo'ri solgan paytda u kishi mana shu sharofati bilan, karomati bilan o'sha cho'ponlarni qo'ylarini jondorlardan saqlab qolganligini, bu xalqning orasidagi rivoyat. Haqiqat esa Imom Nasafiyni eng ulug' ishlaridan ham Qur'ondan ham hadislarni tafsir qilib berganlar. Ana shunday ulug' avliyolar, ulug' insonlar yashagan joyda uzoq yillar o'sha shura hukumati davrida tahqiqlarga uchragan. O'sha 1995 yilda ko'rsatuv qildim dedim. Ana shu paytda kelganimda shu qishloqda yashaydigan Imom bobo bilan Jo'raxon Ishon bobo mana shu ziyoratgohni boshlig'i ekan. Ikkalasi
o'sha og'ir jaholat yillarida ham mana shu yerdagi avliyoning qabrlarini asrab qolishgan, o'sha kishining kitoblarini asrab qolishgan, mana shu 11-asrda qurilgan shu yerdagi quduqni buzib tashlanishiga 11-asrda o'sha imomning qo'llari bilan ekilgan tut daraxti bor saqlanib qolgan. 11-asrda ekilgan mana shuni Abu Nasaf avliyo otani o'zlari ekkan. Bugun mamlakatimizdagi eng yaxshi ziyoratgohlardan biri sifatida mana kelgan sayyohlarga, kelgan turistlarga ko'rsatilyapti. Mana yozuvlar, mana shu lavhalar osilgan. 11-asrda ekilgan tut, 11-asrda qazilgan quduq. Bu hazilakam narsa emas. Men nima uchun avliyolar yashagan joyda, avliyolarni qadami tekkan joyda 1000 yil baraka turadi dedim. Ana shu 1000 yil bo'lgan mana shularga. Mana hali turibdi. Odatda biz ziyoratgohlarga borib ko'rganmiz, juda ko'p joylarda albatta qadimiy tarixiy binolar yonida tutlar va mana bunday quduq bo'lardi. U yerdagi quduqlar o'ziga xos shifobaxshlik xususiyatiga ega bo'lishi haqida bilardik. Hozir suv olib ichib ko'rishga harakat qilamiz. Albatta, hamma ishning o'ziga xos qiyinchiliklari, o'ziga xos tomonlari bo'ladi. Qadimiy quduqdan suv olishni ham o'ziga yarasha mashaqqatli taraflari bor. Bu qaysidir ma'noda jismoniy harakat talab etadigan. Mana suv to'la chiqdi. Ko'rinishidan juda ham shaffof, toza suv. Shunda qo'ya qolay. Hozir endi buni ichib ko'ramiz, qani ta'mi qanday ekan. Menimcha muzdekkina, juda ham chuqur sababi. Ta'mi o'ziga xos. Qashqadaryodagi mana bunaqa yozni issiq kunlarida bu tanga rohat bag'ishlayotgandek tuyuladi. Lekin biz ichib o'rgangan suvlardan sal boshqacharoq qandaydir dorilarni ta'mini ham beradi. Muzdekkina. Barbaram tabiiylikka hech narsa yetmaydi. Tabiiy toza mahsulotlar albatta tanaga mador, odamga kuch-quvvat bag'ishlaydi. Eng muhimi biz buni yaxshi niyat bilan, ishonch bilan iste'mol qilyapmiz. Shuning uchun ham menimcha hammasi yaxshilikka. Bugun bu ziyoratgohga kelgan kishining o'zgarishlar nafasidan bahru dili ochiladi. Kiraverishda Abul Mo'yin Nasafiy kitoblarining nomi va o'g'itlariga ko'zingiz tushadi. Ziyoratgohda 11-asrga oid yodgorlik va quduq, 13-asrda qurilgan va hozirgacha saqlanib qolgan masjid ham ziyoratchilar diqqatini tortadi. Bugungi kunda Abul Mo'yin An-Nasafiy ziyoratgohiga O'zbekiston bo'yicha va chet el davlatlardan ham ziyoratchilarimiz kelib, ziyorat qilib ketishmoqda. Ular bu yerdagi o'zgarishlar haqida katta taassurot qoldirib ketishmoqda. Millatidan faxrlanib, yurtidan g'ururlanish, ota-bobolarni eslaganda qalbda iftixor tuyg'usini his qilish. Bu ham vatanparvarlikning o'ziga xos ko'rinishlaridandir. Bu borada ham bobokalonlarimiz bizga ibrat. Ular aynan ana shu tuyg'u sabab yurtini, qishlog'ini, o'zi tug'ilib o'sgan hududni olamga mashhur qilgan. Qolaversa, komil insonni jamiyat, vatan va dunyo olimlari tarbiyalagan. Bu azaliy qadriyat. Avvalo o'z yurtida ta'lim olib, keyin o'zga yurtlarga safar qilishgan. Yurtdoshlari esa asrlar davomida ajdodlardan faxrlanib, ularning nomini e'zozlab, ibratli tomonlarini o'rganishga harakat qilgan. Bu azaliy an'ana. Bugungi Qovchin qishlog'idagi ziyoratgoh va u yerda ko'rib bilganlarimiz ana shu qadirdon qadriyatlarning milliy an'analarning yangicha ruh bilan sug'orilib, yangi O'zbekistonga mos, yangi ko'rinishlar bilan boyishi va qalbga taskin beruvchi an'analarning namoyon etilishidir.
Bugungi ko'rsatuvimizda Qarshi tumanidagi Abu Mo'yin Nasafiy ziyoratgohi haqida hikoya qildik va tushunib yetdikki, hali yurtimizda biz bilib bilmagan tabarruk maskanlar, yashab o'tgan ulug'lar, avliyolar, ulamolar, olimlar ko'p. Ularni hali o'rganishimiz kerak. Buning uchun izlanishlarimiz oldinda. Mo'jizalar makoni nomli ko'rsatuvimiz orqali yana uchrashish niyati bilan xayrlashamiz.